Ko'pchilik fuqarolar tomonidan moped hamda skuterlar qachon davlat ro'yxatidan o'tkaziladi? Ularga qachon davlat raqam belgilari beriladi degan savollar yo'llanmoqda. Mazkur savollarga qisqa tarzda javob berib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2024-yil 8-iyuldagi foydalanishda bo'lgan moped va skuterlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish tartibi to'g'risidagi vaqtinchalik nizom tasdiqlash haqidagi 393 sonli qarori qabul qilingan bo'lib, mazkur qaror rasmiy e'lon qilingan kundan e'tiboran 3 oy o'tgach kuchga kirishi belgilangan. Shuningdek, mazkur qaror Lexus ma'lumotlar bazasida ham mavjud bo'lib, ushbu ma'lumotlar bazasida 2024-yilning 18-oktyabr kuni rasman kuchga kirishi belgilangan. Foydalanishda bo'lgan, ya'ni hozirgi vaqtda ko'chalarda harakatlanib yurgan moped hamda skuterlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha yuqorida aytilgan qaror bilan tasdiqlangan nizom vaqtinchalik bo'lib, 2025-yilning 28-fevral kuniga qadar amal qiladi. Endi e'tibor bering, vaqtinchalik nizom 2024-yilning 18-oktyabr kuni kuchga kiradi va vaqtinchalik bo'lganligi sababli 2025-yilning 28-fevral kuniga qadar amal qiladi. Demak, mazkur vaqt oralig'ida hozirgi vaqtda ko'chalarda harakatlanib yurgan moped hamda skuterlar davlat ro'yxatidan o'tkazilishi talab etiladi. Aytib o'tilgan ushbu vaqt oralig'ida, qisqaroq qilib aytganda, 2025-yilning 28-fevral kuniga qadar foydalanishda bo'lgan moped hamda skuterlarning davlat ro'yxatidan o'tkazilmasligi qonunchilikda belgilangan tartibda jazo chorasi qo'llanilishiga sabab bo'ladi. Bir jihatni inobatga oling, ushbu vaqtinchalik nizom yo'llarda allaqachon harakatlanib yurgan foydalanishda bo'lgan moped hamda skuterlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishga taalluqlidir. Yangi moped va skuterlarni sotish bilan shug'ullanuvchi maxsus savdo tashkilotlarini yo'l harakati xavfsizligi xizmatining maxsus tizimlari bilan integratsiyalash va yangi moped va skuterlar uchun hisob ma'lumotnomalarini elektron tarzda berilishini yo'lga qo'yish 2024-yilning 1-oktyabriga qadar amalga oshirilishi belgilangan. Demak, kelgusida yangi sotib olingan moped hamda skuterlar elektron ko'rinishda beriladigan hisob ma'lumotnomalari asosida Vazirlar Mahkamasining 2017-yildagi 683 sonli qarorida belgilangan talablar asosida davlat ro'yxatidan o'tkazilishi ta'minlanadi.